Xo'p bo'ladi, ustoz. O'qlovimni bering bu yoqqa. Baqiring, давай. Xo'p bo'ladi, ustoz. Nega asraysiz? Men sizni asrayapmanmi? Asramayapman. Hamma chegaralarni yorib tashladim. Sen menikisan deyapman. Siz yonib berishingiz kerak. Давай. Xo'p bo'ladi, ustoz. Nega yumshoqsiz? Qattiqroq tiqib oling. Tiqing, давай. Xo'p bo'ladi, ustoz. Xo'p bo'ladi, ustoz. Xo'p bo'ladi, ustoz. Ana shunday даже surilib ketasiz siz. Aslida siz surib olishingiz kerak, bitta tiqib olishingiz bilan. Hamma surilib orqagimda yiqilib ketishi kerak. Lekin men sizni bitta qornimni kindigi bilan surib tashlayapman. Hali qo'lim tegmadi sizga. Qo'lim tegsa, anu devordan teshilib chiqib ketasiz. Turishingizdan meni yorib yuborishingizni ishontiring. Turishingizdan. Mana bunaqa turgan holatingizda men aytaman, yo'qol deyman, nima qo'lingdan keladi deyman. Turishingizni o'zgartiring. Ikkita nuqtangizni ko'taring. Shunday turing, men даже gapirishingizdan qo'rqib ketay. Давай. Xo'p bo'ladi, ustoz. Отжимание qilasiz. 40 ta ustingizga o'tiraman. O'tiring, yoting. Men Diloromman. Men salomatman. Так, вот так jahlam qo'shing. Вот. Voy, qo'llaringizni mana tiqib yuboryapman. Menikini tiqib yuboring, давай. Во, во, kuchaning, давай. Вот, вот, вот. Давай. Men salomatman. Endi qo'l, вот так men вот surib, вот так, вот, вот так. Mening yoshim 16da. Men bugundan bo'riman. Men seni yoraman, duduqlanish. Yaxshi, yaxshi, молодец.